Berib turasan. Endi мусор, g'irt мусор narsalarimizni mana bu yoqqa tashlayveramiz. Bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas. Daraxtni men nima qilaman, do'stlarim? Ey, блядь, daraxtni nima qilaman? Kerak bo'lar, lekin erishini kutamiz. Mana deb tagida qo'yib endi. Qalqon yasab olamiz. Bitta qalqon. Uni qo'lga olamiz. Keyin, voy, блядь. Yana bitta va water dropga paqir yaxshi. Endi va yana boshqa narsalarni yasab olamiz. Так. Bundan 8ta, keyin temir qilichda endi erishini kutamiz. Va nihoyat, do'stlar, ana erib bo'pti. Endi blokchi qo'ya olamiz, kerak emas. Kirkanim joni oz qoldi. Endi o'zimizga temir polni, keyin bitta bosh kiyimchadan yasasak. Oh yeah. Endi tupurgan holatda musor paqirimizni yana to'ldiramiz. Tuq, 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 tuq. Oh yeah. Nice. Endi do'stlar, yana pastga qarab qo'shib ketaveramiz. Qayerdan keluvdik? Bo'ldi, yetarlicha narsa oldik, tepaga chiqamiz do'stlar. Mana va nihoyat tepaga chiqdik va temir polni nice degan holatda mana shakar qamishchani ham bir sug'urib ketsak bo'ladi. Yo'q do'stim, seni otang yo'q. Endi uzr, kechirasiz, bolangizni o'ldirib qo'ydim. Mayli. Tuxum tug'ilib bermaysizmi? Pasholi. Yo'q. Mana. Va do'stlar, yana bir kunimiz o'tdi. Ikkinchi kun bu. Endi uxlab olamiz ham. Yana zombilar inamizni ko'rsatib ketmasin. Nam nam nam. Voy. Xayr, quyosh. Va do'stlar, bu uchinchi kun. Uchinchi kunga xush kelibsiz. Shohona kattakon ekan. Rahmat Abdushi jigar. Mazza qildik koningizni. Juda kayf qildik-da borib, koningizdan ham bir kayfda dushiz qildik do'stlar. Endi biz shu cho'l do'stlar. Cho'ldan bilasizlar qancha narsa bo'ladi. Cho'l topganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar. Bugun biz polni almas bo'lamiz. Do'stlar, bu ikkinchi kun. Yo. Oh yeah, nice. Oh yeah. Nice. Borib ko'raylikchi. Hech bo'lmasa nimadir bo'lishi kerak. Golem seni O'ldiraman. Yo'q, kichkina tuyacha. Golem, seni men o'ldiraman. Golem, bu yoqqa kel. Va nihoyat oxirgi zarbam senga bag'ishlayman, golem. Yo, golem do'stim. O'lib ket, menga desa o'lib ketmaysanmi? Mana bizlarga bitta nima kerak bo'ladi? Anaqa chindan bildaji. Bilmayman, o'zbekchasiga nima deyishini bilmayman. Tak. Mayli, bilmi nimadir deyiladi. Endi biz men bilan somonni olib ketamiz. Hamma somonni siltaymiz bag'dan. No, man bu somondan ko'p ona bo'ladi deb o'ylagandim. Afsuski, kam ekan. Yo, salom jitel. To'xtanglar, jitel hisoblanadi. Hisob emas ekan do'stlar. Xafa bo'lmanglar. Yo, salom jitellar. Yo, mana ekan somonlar. Mana yana bitta somon topildi. Endi non muammosi uncha-muncha emas. Menga water drop uchun suv kerak demoqchi edim, suvni o'zi yonimdan chiqdi. Mana suv. Suvmisan suvda? Unda let's go. Ketdik do'stlar. Yo do'stlar, oradan shu 10 kun o'tdi. Shu o'zimizni kunga 80 yil o'tdi. Lekin 10 kun bu 12-kun va nihoyat mana ham kattakon kon topildi. Hamma oltin bor ekan, endi shu oltinni surib ketamiz. Endi shu oltinni surib ketsak, oltin yoniga bora olamiz do'stlar. Mana bora oldik. Endi bir oltinni olamiz bir voy. Bir dona oltin. Yo'q, bratimiz ham shaqaga hozir bitta ish qilamiz. Yo'q. Bratimizga netu. Yo'q. Texnologiya, texnologiya. Hozir juda katta go'naga mana shu tarafga siltab do'konni supuramiz do'stlar. Nihoyat yorug' emas, qorong'iga. Oh, redstone. Redstone ham bizga kerak bo'ladi. Redstone olamiz ham. Oh, yeah, temir. Ne do'stlar, temir deyman. Va nihoyat do'stlar biz bratlarimizga yotdim men bitta. Mana bitta bratimiz ham bor ekan bizlar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Da, yaxshiman dedi. Bolang oyog'im sani. Sen makida. Bolang bilan onangni. What? Meni jonim kamda, ovqat olishimiz kerak. Yo'q, akamiz bor ekan, akamiz. Jon to'lishini kutamiz. Mana do'stlar, jonim to'lib oldi. Mana yoqda ham bratimizga yotdi. Ana bitta temirchani ham olib ketibsa, zo'r ish bo'lardi. Vaqtdan bugun hamma narsani olib ketami? Diamondchi, help me, iltimos. Diamond chiqsa ichida. What the fuck, shunday hech bo'lmasa oltin bor ekan. Oltin bilan pemeylarni bilan. Voy! Ina joningni. Hozir. Mana. Panel shpionero. Shpey do'stlar, o'lib qoldi. Yo'q, yana boshqatdan. Do'stlar, afsuslanaman. Men shu 100 kun yasholmadim. Hech bo'lmasa 20 kun yashadik. Do'stlar, afsusdaman, lekin ana shu joyiga boshladim. Mana narsalarim ham turibdi. Agar shahdan sakrasam, men emas, meni o'rnimga bitta oq qora kiyimli odam paydo bo'ladi. Yo'q, yo'q, nima? Yo'q. Do'stlar, mayli. Xayr unda do'stlar, sizlar bilan Klefti bo'ldi. Xayr, like, obuna.